Tushundilaringmi? Ertandan sen brigadir. Серьезно. Серьезно. Brigadir bo'lasan dedimi? Noto'g'ri eshitdim, Xayolimga bo'ldimi yo? Hammani oldida aytdi-ku. Haliyam ishonmayroq turibman-da. Boshliq bo'lamanmi? Nahotki ertadan hayotim o'zgarib ketsa, boshqacha bo'lsa kerak, ha? Hamma o'rnidan turib kutib oladi meni. Ye. G'alati bo'lib ketyapman. Assalomu alaykum boshliq desa, hammaga ish buyuraman-da, nimaga kech kelyapsan desa, uzr boshliq, uzr desa, G'alati bo'lib ketyapman. Men boshliq bo'ldim. Yuk tushirib oldinglarmi? Tushirib oldik xo'ja. Bitta muammo borda. Qanday muammo? Ish vaqtimda uxlayapsan. Nima? Tur, ish vaqtida nimaga uxlayapsan? Yarim kuning minus bo'lishini xohlaysanmi? Tur, ishingga bor. Bo'lmasam oyligingni kesaman. Tur o'rningda. Yotishingda qara seni. Yo kuningda olib tashlaymi? Tur, ishingga bor. Zo'r joyga keluvdi-da. Raso qildingiz-da boshliq. Eh, hali beri boshliq bo'lmaymanmi deyman-da. Hali beri kuchaymayman.